Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana men shu 2011-yili gepatit C bilan kasal bo'ldim. Birinchi mana shu respublikamiz virusologiya institutiga davolangani keldim. O'sha yerda hamma vrachlar yaxshi qarashdi. Asosan mana shu gilam vrachimiz Muhayyoxon Ubayevna doim menga qarab keldilar. Mana 14 yil davomida shu davolanyapman. Juda yaxshi, Xudoga shukr. Alohida klinika ochgan ekanlar. Men istarib keldim yana. Nimagaki bu doktorim meni qanaqa holatlarimni, qanaqa davolaganlarini hammasini biladilar. Shuning uchun istarib kelib yana shatga keldim. Mana juda xursand bo'lib o'tiribman. Sharoitlari yaxshi, chiroyli joylar, hamma yo'q pokiza. Oziq ovqatlarini aytmaysizlar, povurlariga rahmat. Mana chiroyli ovqatlarni qilib berishyapti. Tinchlikda, omonlikda bo'laylik. Hammalaring mana shu joyga kelsalaring chiroyli davolarni topib ketasizlar.